7.5'dan çatışıyor. Çatışıyor vermemiz. Fasetti centre bugün dostlar. 7.5'in kemi var bugün. Bir minus klası. Pülüden. Ya biz gidelim minus klası. Dostlar centrenin 3. paylaşıya kazıklarlar. Stalin'in Svetiden. Yılı ne içe bunu? Oo yürgen. Aziz dostlar neksi sonra gelirler. 2020'den görürler. Dostlar neksi 3'le Katar'dan yana biten neksi 3'le görürler. 15'li sakasıdan Chevrolet'den dostlar. Dörülası yenge rezin giyken. Hani yürüdü mü 2020? Ver stopları. 2-4. Ne yapalım mesela ne koyup bu işi torkası ya. Kazıklarlar bu saatinlik kamerası. Bak ya. Aziz dostlar, assalomu alaykum. Sizler bilan sıfat uzatmeni yana bir bor. Dostlar, videoda ko'ringlar, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, like bosinglar. Gentra, Lacetti, Cobalt avtomobillardan ko'rsatganman. Kanalda yangi bo'lsangiz, har doim gapim, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, like bosib qo'yamiz. Kommentariyada o'z fikrimizni qoldiramiz. Qana mashina kerak bo'lsa, siz uchun topib ko'rsatishga harakat qilamiz. Qani videolarimizni boshladik. Sossavdo.ru yozgi chegirmalarini e'lon qiladi. Protein, gainerlar, aminokislota va bisa. Oqdoq, psoriaz, teri kasalliklari. Sifatli ozmoqchi, qorin yo'qotmoqchi yoki kachok bo'lib semirmoqchi bo'lsangiz, original mahsulotlarni bir soatda yetkazib beramiz. Va albatta, sunnatga muvofiq soch va soqol chiqaradigan, oq sochni qoraytiradigan nomer 1 tovarlar faqat bizda. 25 yoshgacha bo'y o'stirish, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar, erkaklar bel quvvatini 5 barobarga oshirish. Oliy ma'lumotli, 10 yillik tajribali doktorimizdan hijoma qilish xizmatlari. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda bir soat ichida Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun, 5 kun ichida safga qilib beramiz. Aziz do'stlar, ko'ringlarchi, Lacetti Gentra bo'lganidan 2011, rangi oppoq. İkinci payısın var mı? İkinci payısın. Hop, 15'li çıralı diske koyulgen eken. Yumuşak yangi törele balonu koyulgen. Kaç yürüdü bu? 142. 142 mi? Kras kaçtı? Kras kaçtı. 8'de detaylı. 8'de detaylı. Üyelmezsin. Aynen, aynen. Hop, az kısablayımız. 1, 2, 3, 4'de detaylı olayken, 4'de detaylı ağada. 8'de olayken mi? 4'de eşi, 3'de kanı. Oldu orta. Hoş geldin. Dört değişik. Şunlar oluyor. Şunlar oluyor. Şunlar oluyor. Şunlar oluyor. Hop, şükürler yaşı. Badem ulertan ağızı. Havası kalk fıpırın. Bak o problem. Hop, sizin yaşı kol takılgen. 2015 avu sisteme koyulgen. Arabak, azı tablo. Halatı yaşı. 2011 agen. Lacetti centre bugen. Bu bazarda yürüsünüz. Ben şükürler. Ak fıpırın. Bu siz centre de öyleşler. Avu sisteme 15 iken. Emulator var ekan gazi turibdi. Sabachovlar yaxshi parolardan to'ralab olmay aytayotgandek yangi qo'yilibdi. Stoplari zavatsiz qo'y turibdi. Gentra Chevrolet brand. Davrinski imkoniyati bormi? Davrinski? Xabar olamiz, kelishib olsak xudo xolasa. 100 ta temir metani zapaska qani aka? Kelishib olsak berasiz. Hamyon olib berasiz. Olaran. Motor xadoy qanaqa aka buni? Behazolat aka, bitta ustida yashirib turamizmi? Motor ochilmagan. Xudo xolasa. Xo'p, orqa qapchasi ham yaxshi material qoplangan, podyomlari tiniq. Sizga chexol taqilgan. Qalaysiz, bobo? Ishlar yaxshimi? Ana do'stlar. Holati yaxshi ekan. Aka, nima deysiz bu mashinaga? Yaxshi. Istarasi bor. Istarasi bor. Xo'p, 1.8 motori gidravlika ABS Atlant akkumulator kondensator 3-chi paketini doktor qo'yilgan. Motor ochilmagan desa ota. Pulini tushir buni. 7.5'dan tushib beramiz. Tushib beramiz. Lacetti Gentra bo'lgan do'stlar, 7.5'ning kami bor ekan. Kelishamiz xudo xolasa aka. Ha, xudo xolasa. Kelish. Qanchani ko'rsatib bo'lmasa aka? 68. 68 ni ko'rdi. Bermaganingizga berib yuborasiz naq pulga. Aynen. Ümit qilib bozorga yopishdi. Ümit qilib bozorga yopishdi, to'g'ri mana. Bitta qo'shilsa berib yuborasiz. Aynen, gelişeniz de olası. Telefon numarınız? 91. 91'lik? 671-57-90. 671-57-90 rakamları bağlan orası. Lakaydı maşinası? Marlon. Marlon'daki. Bazar izi versin, tatlı rahmet. Biz dostlar, Gentra sorangenlerge muhrisden dostlar. 2016, egesini uzaydı yaptı. Bir tam çipetini topsiz de yaptı. 2000 dolar minus klası. Pülüden. Ya biz giden minus klası mı? Pülüden. Xo'p, 14'lik balonlari do'stlar. Zavodskoy diskaga qalpaylari bilan zavodskoy. Qancha yurdi bu 2016? 160. 160 ming. Kraskasi tozadiz. Pulti qani buni? Pulti qolib ketdi knopkalari bilan.
Xo'p, do'stlar. Avshukalar yaxshi podyomlari tana do'stlar. Sizdan chiqulib bor do'stlar. Ayrabak, Azza tablo. Aka bu 2016 mi, rostdan 15 mi? To'g'risi. Bu 2016. Tek pasport qani? Tek pasport degan 16. Aka bizdan farqlamang, gap bo'lmaydi. Ha, turib qara. Hani? Aziz do'stlar, mana 2016. Bu yo'q, qora tepani mashinasi. Qora tepani mashinasi. Davrasi imkoniyati bor, mana sotib ko'ring, yo'qolmasin. Ehtiyot qilib qo'ying, sotib qo'ying, sotib qo'ying. Qapiga sotib qo'ying. Yo'qolib qolmasin. Yurganini 165 000 dizi. Kaput, bagaj. Davrasi imkoniyati bor ekan, do'stlar. Yazaman qora tepani mashinasi. Xo'p, sabachovlar yaxshi parolar tana. 10 marta bo'lsa 10 marta. Egalari vaqtda zo'r olaman. Egalari radmoy. Xo'p, stoplari zavodskoy. Bu ekspertga chiqqan variantidanmi aka? Xo'p, 100 tali temir metani zapaska o'rnida. Aka endi qoshib turingda. Bitta orqasini ko'rib oling. Ko'rayman. Xo'p, orqa ushkalari yaxshi, podyomlari tana do'stlar. Sizga yaxshi xol taqilgan qimmatidan. Lilumi yo'q, ko'vri tashalgan. Motor qadoy qanaqa? Mash turishiga osti xotda turibdi ishlab. Motor yaxshi ekan amali aka. Xo'p, 1.5 motori gidravlika, abez yo'q, konditsioner yo'q, 3 pakanel doktori qo'yilgan. Konditsioner nima qildingiz abez bilan? Bu aziyalardan bo'lmaydi-ku. Ha, bu aziy ekan-da. Buni puli nech pul? Bunimi? Ha. 9 mingdan tushib beramiz. 9 mingdan tushib berasiz. Rasmiy toza. Bilmadim-ku, 156 ming yuribdi. Unga aka bir naq 8 ming so'm bersak-chi? Yo'q, yo'q. Ha. Ozgina tushib beraman. Ozgina sen 900 tushib berasizmi? Yo'q, yo'q. 800 so'm. Yer bilan bitta qilmayin aka. Kelishamiz, xudo xolasa. Buniga davingiz qilib beraman dedingiz, bank xolsa bo'ladi. Bo'laveradi. Variantga 1-2 yilga bormi yo'li? Yo'q, yo'q. 1-2 oyga kelishamiz. 1-2 oyga kelishamiz. Telefon nomeringiz? 91lik 396 396 65 15. 65 15. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat do'stlar. Jentrani 3-chi pozitsiyasiga qiziqqanlarga Stalin svetidan. Yili necha buni? 19. O, yurgani qancha? 80. 2019. Uzoqlashmang aka, erroq keling. Ketib qolmang. Sizga ish bor aka. Xo'p, tumaninglari joyida, holati yaxshi. 4 balloni yangi 3-chi pozitsiya diskka zavodskoy. Luki bor, yumshoq balon qo'yilgan. 90 ming yurgandingiz? 80 ming yurgan. 80 ming. Kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Zavodda sepilgan. Bo'ldi, gap. Chizilgan joyi ham. Chizilgan joyi ham, luklari bor ekan. Xo'p, abshukalari yaxshi, Akfaprint podyomlari va ko'pravleniyali lulumi yo'q, kovri tashalgan. Sizlarga chexol taqilgan bari bor. Avtomat, avi sistema, radnoy aerobak, azi tablo, evro tablo. Holati yaxshi, luki bor. Kaput, bagaj. Motor qadoy qanaqa? Zo'r aka, javob. Zo'r, sabachovlari yaxshi. Parollaridan 4 yangi balon. Stop zavodskoy, Lacetti Chevrolet brand. Zadnit kamerasi ishlaydimi, ishlamaydimi? Ishlaydi. Bo'ldi. 100 tali temir metani. Zapaskasi yangi tushmagan. 2019 ekan. Aka? Buni dokumentlarga qanaqa qilamiz endi? Xohlagan dokument. Bo'ldi. Orqa shukrlari yaxshi. Qadamlari tana. Akfa print. Mana holati. 3-chi pozitsiya qiziqqanlarga Stalin svetda. Aka buni bartir-martiran qo'rirasizmi? Devo mashinalari. Pullari ishlaydimi ejigar? 1.5 motori gidravlik abez, Atlant akkumulyator, konditsioner. Yaxshi reduktor qo'yilgan. Aka, buni puli qancha endi? 12 ming. 12 ming. Buni narroq o'tinglar. Odamni qo'rqitmay. Odamni qo'rqitmay. Aka, buni sveti istamayman, odamlar eshitmasin endi. Yaxshi narx aytdim-ku shekilli. 11 ming beraylik narx pul. 11 ming sizga bermadim. Bermadingiz. Tirikchilikka. Tirikchilikka bermadingiz. Biz chapcha oldiga yuborsa, kelishib ketamiz. 11.300 ga berib yuborasiz. Bizcha tebaro. Bizcha tebaro. 11.400 ga berasiz, assalomu alaykum. Agar zinsiz, 11.400 ga berasiz. Kelishamiz. Kelishamiz, aka xudo xolasa. Davringiz qilib berasiz o'zingiz. Oxirgan dokumentini qilib beraman. Bo'ldi, siz shu o'zingizdan bo'ladi davringiz. Telefon nomer. Bo'ldi.
99 bozor izlasan qatdi. Aziz do'stlar, Nexus so'raganlarga 2020 sidan ko'ringlarchi. Yurgani qancha? 22000. O, stoplari zavodga o'tiribdi-ku. Gaz qazi bormi? 22000 benzinda yurdi. Traskasi toza, ha? Behijolat. Afshkalari yaxshi. Afshkalari yaxshi odamlar tana. Bako problemi elomi bor, ko'brigi yo'q. Sizning chixovi zavodskoy, mexanika, sistema radnoy. Hayra bak ikinci pozitsiya do'stlar, kapot. Bagaj. Davringizga buni qobiliyati bormi? Hamma narsa. Pravaga ham bor imkoniyati. Xabar urasiz, prava. Hammasini xabar urasiz. Xo'p, tumanlari yaxshi. Передний фаралары яхшы. Дәрәҗәсе хисап булар икән. 1.5 моторы гидравлик абез, атант аккумулятор, конденсатор, дуслар. Ака менә бит газ куып қоймапсызда? Савапка қалармыдыз? Хоп, арка шүкле сабачлары яхшы. Турала балдан юмшагыдан, өзене дискасы заводсыз кой. Яхшы дуслар, халаты. Арка шүкләсе яхшы. 30 000-га пардалы алып қойышыпты. Mana. Endi benzinda qalay rasxod qilyapti aka, mana o'z mini yuribsiz. 7-8 ta. Shahar ichida 7-8 ta. Shahar tashqarisida-chi? Bilmadim, unisi uzoq. Unisi uzoqligiga minmadingiz. Xo'p, tirichilik sizniki. Zapaska yangi turibdi ekan. Yo, aka, endi aka, mana. Bo'ldi gapi. Aka? 188 qilib beramiz. 8800 kami bor. Jitcha. Jitcha. Ko'p bas, mana. Ko'p bas. Naqd pulga. Naqd pulga. Pulni naqd beramiz. Pulni naqd. Naqd beramiz. Naqd beramiz 8000. Yo'q. Ha? O'zimcha balandroq olganman. Siz o'zicha balandroq olgansiz. 8100 ga olgansiz, to'g'rimi? Yo'q. 8200 qilib bersiz rozi bo'lasizmi? Ha? O'zar shunaqa kelgan. O'zar shunaqa kelgan. Bo'p 8300 ga berasiz, 100 dollar. Yo'q, es. 500 dollar. 8500 ga, 8500 ga beraman. Naqd sanaganga. Naqd sanaganga. Bitta gaz qo'ydirib berasiz, bo'laverasiz, 8500 beramiz. Gaz pas qo'ymayman. Telefon nomeringiz? 99 de. 99 lik. 643. 643. 0989. 0989. Sizga bozor izlasin, qotaram. Siz do'stlar, Nexus'lar qatorida yana bitta Nexus'ni ko'ringlar-chi. Yili nechi buni, aka? 2018. Yurgani qancha? 44000. Kraskasi. Kraskasi 2 ta 5000 bor. 2 ta 5000 bor. Eshigi pastida. Muhanod bilan ari eshigi pastida. To'yis 10 tomonda. Tumanlari yaxshi, qaralari joyida. Davlat imkoniyati bormi? Davlat imkoniyati bor. 10 nomer yursak radarga tushmaydi Farg'onada. Xo'p, do'stlar, 14li balon 15mi? Balon 14mi? 14 ekan balon. Bu zavodskiy balon turib shekilli, siz yumshoq balon qo'yilgan ekan. Xo'p. Zavodsk. Buni opoyib egasi saqlab qo'yganmi, ishga borib kelganmi? Shunaqa. Xo'p, afshkalari yaxshi, podyomlarda na bako upravleniya, far upravleniya, bagaj, kapot, elektron kovrigi ham yo'q ekan. Sizdan shol zavodsk o'tiribdi. Bari yo'q, mexanika, o'y sistema radnoy, holati joyida. Hech qanday bir o'zgarishi yo'q. Gaspazi ham yo'q ekan. Gaspazi yo'q. 44000 benzinda yurgan, samochovlari yaxshi, farolari tana. Stop zavodsk. Chevrolet Nexus 3 do'stlar. O'z zapaskasi ham yangi ekan. Balon qo'yish damkrasi turibdi. Narxi bo'ladi 227 ga. Xo'p, orqa sabachovga ham yaxshi, ishlari tiniq, ikkalasi ham. Xo'p, orqa shukasi yaxshi, podyomlari tiniq. Mana salon holati. Motor haydovi behijolat aka. Endi so'rab qo'yish bu anaqata aka. Rubish motori gidravlik ABS, atlant akkumulyator, konditsioner, bitta gaz kam ekan. Puli nechi buni? 8000 dan ozgina shu beradi. 8000 dan ozgina shu berasiz. Yili necha do'z? 19 mi? 18. Toza 18. 7 ga berib yuborasizmi naqdga, mana baraka. Ha, gaz qo'yish kerak aka bunga. Ozgina shu beramiz. Ozgina endi, xudo xolasa 800 dollar o'tib berasiz.
Bəyiniz xəbər əsə? Xəmasını özü yanınızdan xəbər əsə? Yox, o gəndi xələdə. Xox, yəsini top bərəs. Ha, ha. Oldu, gəl bu. Şətdə iş bitə. Şətdə iş bitə. Telefon nömeriz? 99-lik. 99-lik? 890. 890. 81-89. 81-89. Səkə bazarınızı versin, qatlar əhmət. Nəxsi üç görülə 2020 navarotu var ekan. Bu o'ziki aka. Vallahi hozir. Xo'p, chiroyli diskga qo'yilgan 15 li sakasidan, Chevrolet'dan do'stlar. To'ralasi yangi rezinka ekan. Qancha yurdimi 2020? 45000 yurgan. 45000 yurgan. Kraskasi top toza. Behazorlar. Bu o'zingiz mashinangizmi aka? Generalni. Generalni dasizlar. Xo'p. Chan o'ziki bizning tekshirimdan chiqdi. Bak aynan. Xo'p, orqa oldab shikolar yaxshi podyomlar tanab, bak problema. Elimi yo'q, kovri tashalgan qimmatidan. Sizlarga qimmat chexol taqilgan, bari bor. Aerobak, deflektorlar qo'yilgan to'tta. Torpedo ustiga koja qoplangan, do'stlar, bari bor yaxshisidan. Holati yaxshi, mexanika, sistema radnoy. Holati joyida. Ko'rishimiz uchun pedallarga narsa qo'yilgan ekan. Xo'p, navorot qilingan ekan, shunki bo'lmagan. Gazi bormi buni? Benzin ekan. Benzinda qanday rasxod qilyapti? Oldu abli sofkası hem çıralı yiyken. Yangi abli sofki yiyken dostlar. Dumanlılar ya ne yaptı? Keçipayet dalnede keti yapsan margatam kalışı yaptı mı? Bunu bir işime doğru gidirebilirken ABS. Atlan takımlatır kendisinden yer. Bir gaz koyuş gereken dostlar. Şimdi bir yaşlı adam olsa, kızılkan adam olsa benzinli yürüsen böyle var. Navarotlar geç, halatı gel. Hop. Orqa shukasi ham yaxshi. Odamlar tana. Ana holat. Aka bu qatti mashinasi o'zi asli joyi. Farg'onani keshetdiki. Shaharda minilgan mashina. Shaharda mashinasi. Yangi turibdi-ku. Ham u bor. Xo'p, yurganini qarab 5000 dedingiz. Raskasi toza dedingiz. Pulini nech bil deyapsiz endi? 9 gapida tushib yuramiz. Ya mexanika. Buni adam men 9 dedim. Shu sal yaqinroq gapiring, aka bu GK2 bu. Shu narxidan kelishtiraman. Yaqinroq gapiraman. Juda pastroq gapiring. Bu juda qimmat aytdingiz to'g'risi aka. Kelishamiz. Kelishamiz aka. Telefon qilsa kelishamiz. Bank qilsa bo'ladimi buni? Bank qilsa ham bo'ladi. Bank qilsa ham bo'ladi. Xo'p, shuna o'zingiz mashinangiz aka. Xudo xolasin. Telefon nomeringiz? 99lik 467 39 37. 99'lik 467 39-37 39-37 aka bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Do'stlar, Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun Lacetti ko'ringlarchi 2009. Rangi oppoq, ikkinchi pozitsiya. Yurgani qancha aka? Zavodskoy diskga yumshoq balon. Ha? Yurgani qancha edi aka? Videoga, videoga, videoga. Yurgani qancha? Yürgen, yürgen. Bir de körü vereyim, prabeyini. Üç yüz yirmi mi? Üç yüz yirmi mi yürgen? Kras kas kanaka? Yirmi faiz. Yirmi faiz bağır. Ne, gördüm, gördüm ayağını. Uşa bunu yapıp görsen, işi de açık yürgen. Hop, abi şu kadar yakışı padyomları tanık. Akfa print, bako problem yer. Eli oğlum, kovrik. Sizden ki kımmat çıxol takılgen. Akam yumshoq yuribdi. Bari bor mexanika, u sistema o'zgartirilgan. Aerobak, azi tablo. Salon holati yaxshi. Aka tuzimisiz? Tarchani. Xo'p, kapot, bagaj rulimiz ko'tarilib tushadi. Ikkinchi pozitsiya. Bu shunga bo'lganmi? Bo'lmagan ekan. Xo'p. Mer stoplari 204 napas masalan qo'yib qo'yishdi orqasiga. Qiziqqanlar bo'lsa, satellit kamerasi. Aka davrni sindirib yurasizmi bunga? Aka davrınız. Kelishlar. Kelishlar. Xo'p. 100 ta temir metani zapaskasi o'rnida. 525 chiroyli nomeri bor ekan. Davrınız bo'lsa. Xo'sa bo'ladi. Laminat qilingan ekan fara. Xo'p, orqa pishkalari ham yaxshi, akfa print burchaklari ham joyida, podyomni tiniq. Aka yumshoqroq yuribdi-ku. Salon holati joyida mana. Motor haydovchi bexizolat aka. Xudo xolasa bexizolat. Aga sizlar bezovta qildimi uxlagan joylarni uzr aka. Aka nima ketib yuborasiz? Aqroq kelik, yoz gaplashaylik iltimos.
Xo'p, 18 ming to'g'ri gidravlika. Abez do'stlar, konditsioner, redoktor ham joyida, dekor akkumulyator. Aka, puli nechi buni? 68. 68, 2009. 30% kraskasi bor dedingiz-a? Aka, bu shuning narxini kelishinglar, 2009 tagacha tikayapsiz. Nega navrati bor? Kelishamiz aka, xohlasang. Kelishaveramiz. Davr, bank xosa bo'ladimi? Ya bank tushunmas. Dehqonchilik o'zingizmi? Ya tirishlikmi? Yo'q, dehqonchilik. Ha, o'zingizniki. Bankni siz tushunmas. Sizga naq pul kerak, значит. Telefon nomeringiz? 91 li. Aha. 126. Aha. 22 36. 22 36. Hozir izlasang, rahmat aka. Sog' bo'ling.